Yoqada sizlarga bunaqa videolar bo'lsa ko'rasizlar. Xullas, bu narsa mumkin emas, akalar. Qo'yisham, sotisham. Rossiyada juda ko'p sotiladi bu narsa. O'zbekistonda ham bor hozir qo'yishyapti. Mumkin emasligini bilib, biz ham orqaga qaytarib yubordik. Rossiyaga zakaz berib qo'ygan edik. O'zimizcha ustunovka qilmoqchi bo'ldik, sotmoqchi bo'ldik. To'g'risini aytaman. Bu mashina tonirovka ko'rdirgani kelgan. Biz ustunovka qilmaganmiz, qatta ustunovka qildirganlarini ham bilmaymiz. Sizlarga ham tavsiya etib qolardim. Iloji boricha sotmanglar, ustunovka qilmanglar, qo'ydirmanglar, qo'ymanglar ham. Bir kun baribir qo'lga tushasizlar-da million shtraf to'laysizlar. Nima kerak bor sizlarga bunaqa bosh og'ri? Men buni o'rniga hozir sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Ko'rayotganingizda onlayndan 77.00 88.00 O'zbekiston bo'yicha eng chempionlari любой radar uradi. Nexus 3 dan tortib ana qichuq qo'yib qo'yishgani hozir O'zbekistonda radarlar ko'payib ketgan, mana hammasini uradi. O'zi bu onlayn antiradarlarga reklama kerak emas. Sotuv zo'r O'zbekiston bo'yicha. Boshqa antiradarlardan afzalli taraflarini ko'rsatib bermoqchiman. Adashib qolmanglar deb. Qaranglar, Wi-Fi bor 88.00 da yangi chiqdi. Bu 88.00 mana O'zbekistonga deylu yana eng qichig'i qo'yildi. Sizlar bilmay qoldinglar. Million pul to'lab yotibdilar-da antiradaringlar ishlamayapti. Nima qilish kerak? Mana 88.00 olsanglar, Wi-Fi bor, bitta yangilab olasizlar. Ana o'sha radarni ham uradi. Men o'zim ham neonline radarlarni ishlataman. Okeylar, tanlovda adashib qolmanglar. Klientlarimga ham shu narsani tavsiya etaman, sizlarga ham shu narsani tavsiya etaman. Bu videoni radarga tushirib, million pul to'lab yurgan okalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Rahmat.